Mikroavtobus Foton. Mashina qiziyapti ekan. Polni motor qilishibdi. Hozir buni polni sistemalari. Ikkita pechka, salon pechka. Oldi pechkalari, dvigatel, головка. Полностью hamma yo'g'i. Spesial apparatda, spesial liniyalar bilan yuviladi. Motorning ahvoli. Kirib yotibdi. Lagi aka. Motor kelib radiatorlari bo'ldi. Endi hozir pechka isitish radiatoriga ulardik. Lekin tiqilish bor ekan. Davleniya bo'lib turib bitta ochib yubordi. Основной sovutish radiatori, isitish oldi pechkasi endi salon pechkasiga ulardik. Salon pechkasi yuvilyapti. Mana gaz reduktoriga ketgan. Shlankalarda tiqilish bor ekan. Ular polnisi chayildi, yuvildi. Endi hamma suv kanallari yaxshi ishlayapti. Gaz reduktoriga kirish chiqish patrobkalar tiqilish bo'lgan. Polnisi sistemalar polnisi yuvildi. Hamma yo'q cho'tka toza bo'ldi, bo'ziqlar chiqarib olindi, yangi antifrizlar qo'yildi. Mashina tayyor, to'g'risi qizimaydi. Tiqilgan joylar ochildi.